Bizdan ko'p mijozlarimiz полуавтоматика mashinalarimizni chegirmaga narxiga qo'ying deyishadi. Eng arzon narxda, xudo xohlasa, Texnobazar оптом склад dan chegirmaga qo'ydi. 7 kilolik, 8 kilolik, 9 kilo, 10 kilo, hamma размер lardan полуавтоматика mashinalarimizni eng katta chegirmaga qo'ydi. Texnobazar оптом склад ga bemalol kelaverasizlar. Ularning ichida 7 kilolik Sirius firmasini mana yangi modellar ham kelgan. Porno tomonlari mana shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Mana ichilarini ham ko'rsatib qo'yasiz, operator. Mana. Mana bu tomoni quritadigan taraflari ham. Bularni, xudo xohlasa, eng arzon narxda, оптом narxida chiqarganmiz. Birinchi narx managa 1 250 000 so'm sotganmiz. Eng qulay narxda shu narxda sotiluvdi. Undan tashqari 1 150 mingga ham tushgan. Mana 1 150 ming ham eng arzon narxda shunaqa narxda sotib turdi. Yana sizlar uchun katta chegirmada 990 ming so'mdan bemalol Texnobazar оптом склад imizdan kelib, yoqtirib olib ketaverasizlar. Bundan keyin qaysi tovarlarimizni chegirmaga tushishini kommentariyaga yozib ketsangiz, xudo xohlasa, ularni ham tushirilgan holatda eng arzon narxda qo'yamiz. Arzon qimmatini buni kommentariyada yozib keting. Arzon bo'lsa arzon, qimmati bo'lsa qimmat. Telegram kanalimizga o'tib, ularning narx navosini hammasini, yana boshqa размер larni ham ko'raverasizlar. Подписка tashlab qo'yinglar, Texnobazarda kutib qolamiz.